Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murod kuzatib borayotganlar. Hozir bizda bitta yangi obyektimiz Choyxona Salomda joylashgan 3 sotxli yangi hovlimiz remontdan chiqib tayyor bo'ldi. Bu mana darvozadan kiruvishimizdan boshlab hozir bitta obzorini qilib beraman. Bu bino ko'rayotganingizdek uy hovlini o'rta qismida turibdi. Keyin chap qo'limizda zilona zona qilingan. Va elektron varota turibdi. Bemalol hovlining ichiga 4 ta mashina sig'adi. Bitta bu tarafga va 3 ta oldimaketdan mashina sig'adi. Keyin kirishimiz bilan chap qo'limizda tashqari tarafdan sanuzil qilingan. Bu yerda o'sha qurlarni yuvishga tashlab ketilgan umumalliklari. Endi hozir uyimizni ichini bitta obzorini qilib beramiz. Uyimizning kvadrati 350 kvadrat. Podval 1-chi va 2-chi qavat. Binoga kiruvishimizda mana shunaqa bitta prixoshka bo'ldi. Bu prixoshkamiz to'pli bo'l, issiydi. Ko'rayotganingizdek, kak zimniy sapga o'xshab, gullar qo'yib qo'yilgan. Keyin mana bu asosiy kirishimiz bo'ldi. Qani bismillahirrohmanirrohim. Kirishimiz bilan ikkinchi qavatga chiqish uchunzini va chap qo'limizdan xonalar boshlanadi. Chap qo'limizda oyna qilingan. Bu oyna bilasizlar, keng xona effektini beradi. Mana ko'rayotganingizdek, juda chiroyli chiqqan. Kirishimiz bilan chap qo'limizda bitta oshxona. Oshxonamiz ham ko'rayotganingizdek katta, ya'ni bu oshxonada bemalol ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tirsa bo'ladigan joy bor. Mana ko'rayotganingizdek bu yerda kuxonni mebel qo'yilsa, bu yerda bemalol ovqatlanib o'tiradigan joy bor. Panoramali vid hovliga. Keyin bu birinchi qavat uchun o'kishi sanuzil bo'ldi. Hovlimiz ham ko'rayotganingizdek, keng bemalol divanni qo'yib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda televizor ko'rib o'tiradigan joy, bu yerda mana antennalar tashlab ketilgan. Keyin bu birinchi qavatimizda rodichilskaya spalniya. Bu spalniyamizning o'zini ichida sanuzil joylashgan. Mana sanuzil va dush vayerlari joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu zal, zalga kirish va orqa hovliga chiqish. Hozir orqa hovlini ham ko'rsatib o'taman. Bu mana zalimiz. Zal katta. Bemalol o'tga stol va divan qo'yib yuborsa bo'ladi, ya'ni ikkita zonaga bo'lib qo'ysa bo'ladi zalni. Panoramali vid hovliga, orqa hovliga qaragan. Bu yerda mana bu yerda orqa hovlimiz. Hozir chiqibdan ko'rsatamiz. Orqa hovlimizda yozgi oshxona va basseyn joylashgan. Mana buni qilishtiraman. Juda chiroyli chiqqan. Orqa hovliga mana chiqishimiz bilan bitta mana shunaqa yo'l ichidan o'tiladi. Bu mana yozgi oshxona, keyin yozda o'tirish uchun bo'ldi naves. Bu yozgi oshxonamizdan tegi to'liq podval, tushadigan joyi mana mana shu yerda tashlab ketilgan. Bu yerda basseynni oborudovaniyalari turibdi. Bu yerda bo'lsa mana basseynimiz ana o'zi joylashgan. Ko'rayotganingizdek, mana shunaqa bitta katta basseyn. Zilona zona qilingan yonida. Mana bino vidi orqa tarafdan. Bu mana zalimiz. Hozir mana mana shunaqa uglovi oynalar qilish juda moda bo'yapti. Endi ikkinchi qavatga chiqib, hozir ikkinchi qavatda obzorini qilib beraman. Uyimizning tagi to'liq podval, podvalni oxirida ko'rsatib o'taman. Bino sal katta bo'lgani uchun videomiz cho'zilishi mumkin. Oxirigacha ko'rsanglar, videoni to'liq uyni ko'rsatamiz. Xo'p, shunda chiqishimiz bilan 3 ta xona joylashgan, ya'ni 2 ta spalniya, 1 ta obshiy sanuzel va 1 ta roditelskaya spalniya.
Bugün zinamızda çıkan lüstralı ilingen cüdü çıralı yok durup da. Hop endi bu mısı radyet ilişki ispanyalardan başlayımızı. Oto onalar ispanyalası. Kite balkonu var. Uzunu içi de sanuzyalı var. Sanuzyalı korotken ile değil mi? Cakuzyalı çok koyuyor ya. Ya da. Kotta sanıyorum kotta. Yani balkondan bitti hovlunun vidini korsatıp otamam. Bu bana oldu tarafta hovlunun bitti vidi. İki balkon, bu balkon ve yanında balkon panoramlı oynalı. Keyingi xonamiz bo'lsa bitti spanina bo'ldi. Üçüncü xonamiz bo'lsa yana bitta spalni. İkinci qavatimizda da uchta spalni bo'ldi. Va ikkinchi qavat uchun bitta sanuzel. Juda chiroyli chiqqan. Hammamizga nasib qilsin. Mana shunaqa uyda hamma yaxshi niyat qilganligi. Bu an lüstralar bilan juda chiroyli chiqqan. Hozir endi podvalni ko'rsatib o'taman. Tushimiz bilan bitta hol. Bu kak sport zal qilib mo'ljallangan, trenajyorni yoki bolalar uchun plashatka qo'ysa bo'ladi. Bu joyi bemalol kelgan har bitta uyimizga baribir kerak bo'ladigan xona, холодная комната, ya'ni tuzlama, har xil shunga o'xshagan narsalarni qo'yish uchun va uyi yuragi, serdce doma, ya'ni isitib turadigan isitish tizimi joylashgan bu yerda. Toplu kolları regülatörleri ve bitti ben tizimlerini korsatıp otamam sizlere. Keyingi xonamiz bo'lsa bu bitti kinoteatr uchun mo'ljallangan bu. Yoki endi o'gan odam o'ziga qarab bu xonani sportzal yoki keyingisini sportzal buni kinoteatr qilsa bo'ladi. Bemalol real estate bro bu obyektimizni reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. To'liq ma'lumotni telefon orqali o'rasizlar narxlarini opisaniyaga yozib qo'ydik. Bemalol narxini ko'rib keyin telefon qilib aloqaga chaqirsangiz bo'ladi joyi egalariga. Choyxona salon Mirishkor ko'chada joylashgan hovli juda chiroyli hammamizga nasib qilsin mana bunaqa juda chiroyli lustralari bilan.